Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, Avtor kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugun biz sizlar uchun yurtimizda sotilayotgan avtomobillar to'g'risida video rolik tayyorlaganmiz. Siz esa bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida iltimos like va podpisasiyani bosib qo'ying. Hamda kommentariyada o'z izohlaringizni bemalol qoldirishingiz mumkin. Agar yana sizlarni qanday avtomobillar qiziqtirsa, bemalol kommentariyada yozib izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Like va podpisasiyani bosgan bo'lsangiz, demak biz video roligimizni boshladik. Spark avtomobil ishqibozlari uchun 2004-yilda ishlab chiqarilgan 3-pozitsiyali Spark avtomobili sotiladi. Ushbu avtomobilimiz ko'rib turganingizdek siniy rangda, kraskasi toza, 101 ming kilometr yurgan. Bu avtomobilimiz bir qo'l minilgan ekan, mejgar pultlari ham bor ekan. Ushbu avtomobilimizning yoqilg'isi faqat benzinga yuradi, metan o'rnatilmagan. Narxiga keladigan bo'lsak, egalari 5400 so'rayaptilar. Ekraningizda turgan ushbu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bemalol narxini kelishib olishingiz mumkin. Taksichilik qilaman deb yurgan akalarimiz yoki ukalarimiz uchun 1996-yilda ishlab chiqarilgan Sonus Nexia 1 avtomobili sotiladi. Ushbu avtomobilimizning rangi sariq, avval oq bo'lgan, keyin ustidan sariqqa bo'yalgan, bosib o'tgan masofasi 700 ming kilometr. Bu avtomobilimizga metan gaz baloni o'rnatilgan 90 talik, narxiga keladigan bo'lsak, egalari 3500 so'rayaptilar. Bemalol u kishiga telefon qilib, narxini bundan ham arzonroq qilib kelishtirib olishingiz mumkin, agar tushib berishsa. Keyingi avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motorli Donus Nexia 2 avtomobili sotiladi. Bu avtomobilimizning bosib o'tgan masofasi 312 ming km, kraskasi bor ekan, 30% rangi oq rangda. Avtomobilimiz benzinga ham metanga ham yuradi, narxiga keladigan bo'lsak, egalari 4.5 ming so'rayaptilar. Pultopar mashinani xohlovchilar uchun 1991-yilda ishlab chiqarilgan GAZ 53 yuk mashinasi sotiladi. Rasmda ko'rib turganingizdek, ushbu avtomobilimizning holati yaxshi, balonlari esa yap-yangi. Narxiga keladigan bo'lsak, bu avtomobilimiz uchun egalari 80 million so'm so'rayaptilar. Telefon qilsangiz, kelishtirib berar ekanlar. Hashamatli mashinani xohlovchilar uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 2 avtomobili sotiladi. Ushbu avtomobilimizning kraskasi toza, rangi qora, bosib o'tgan masofasi esa 24 ming km. Bu avtomobilimiz benzinga yuradi. Narxiga keladigan bo'lsak, egalari 23200 so'rayapti ekanlar, kelishtirib beraman deyishibdi. Agar barter qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, unga ham kelishlari mumkin ekan. Yana bir yuk tashuvchi mashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai avtomobili. Ushbu avtomobilimizning holati yaxshi, 544 ming km yurgan, rangi oq. Yoqilg'isiga keladigan bo'lsak, bu avtomobilimiz dizelga yuradi, narxiga 10500 so'rayaptilar, kelishtirib berar ekanlar. 2012-yilda ishlab chiqarilgan 1-pozitsiyali Spark avtomobili sotiladi. Bu avtomobilimiz 250 ming km yurgan, kraskasi toza, narxiga keladigan bo'lsak 4800 so'rayaptilar. Aytgancha, yoqilg'isi faqat benzinga yuradi, metan o'rnatilmagan. Aytganimdek, narxini 4800 so'rayaptilar, variantga bera olmas ekanlar, telefon qilsangiz, narxini kelishib olishingiz mumkin. Ekraningizda turgan, taksichilik qilishga tayyor bo'lgan 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili sotiladi. Ushbu avtomobilimiz 617 ming km yurgan, kraskasi sariqqa bo'yalgan, benzin va metanga yuradi. Narxiga keladigan bo'lsak, egalari 50 million so'm so'rayaptilar. Ekraningizda turgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, narxini kelishib olishingiz mumkin. Captiva avtomobil ishqibozlari uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan 3-pozitsiyali Captiva avtomobili sotiladi. Bu avtomobilimizning rangi oq, kraskasi toza, bosib o'tgan masofasi 121 ming km. Ushbu avtomobilimiz benzinga va metanga yuradi, 4-35 talik baloni bor ekan.
Egalari narxini 12,5 ming so'rayaptilar. Gentra yoki Lacetti avtomobiliga kelishishlari ham mumkin ekan. Albatta, ekraningizda turgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, bemalol kelishib olishingiz mumkin. Yana Spark ishqbozlari uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiyali Spark avtomobili sotiladi. Bu avtomobilimizning rangi oq, kraskasi toza, ayol kishi mingan ekan, yoqilg'isi faqat benzinga yuradi. Ushbu avtomobilimizga Mejgar pult o'rnatilgan, diodli faralar, 4 ta yangi baloni ham bor ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, 5500 so'rayaptilar. 1978-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2101 avtomobili sotiladi. Ushbu avtomobilimizning rangi oq, holati yaxshi, benzin va propanga ham yuradi. Narxiga keladigan bo'lsak, egalari 18 million so'm so'rayaptilar. Bemalol qo'ng'iroq qilib, kelishib olishingiz mumkin. Inamarka xohlovchilar uchun 1984-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes-Benz avtomobili sotiladi. Bu avtomobilimizning bosib o'tgan masofasi 365 ming km, kraskasi tomdan pastki qismi qilingan ekan. Ko'rib turganingizdek, avtomobilimizning rangi qora, yoqilg'isi faqat dizelga yuradi. Narxini esa 4000 so'rayaptilar, Damas'ga barter qilishlari ham mumkin ekan. Agar ushbu avtomobil sizni qiziqtirib qo'ygan bo'lsa, darhol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Do'stlar, bugungi videorolikimiz shulardan iborat edi. Iltimos, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like va podpisasini bosib qo'ying. Hamda kommentariyada bemalol izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.